Aziz obunachilarimiz, mana sizlarga 4,5 metrli baquvvat yumaloq to'sinlarimizni обзор ini ko'rsataman. 4,5 metrli to'sinlarimiz hozirgi kunda 100 ming so'mdan. Narxlarimiz ancha arzon. Bu yerda yana 6x12 to'sinlarimiz, 4x12 staropilamiz. Bularning narxlari staropilamiz 45 ming so'm, to'sinlarimiz esa 75 ming so'mdan. Kashayliklar 10 ming, 15 ming so'm, har xil o'zini holatiga qarab. Bu esa vassalilarimiz. 2 metrli shilika taxtalarimiz. Narxi hozirgi kunda 1 kvadrat 17 ming so'mdan. Bu yerda ham shu 4 metrlik starapila to'sinlarimiz, 3 metrlik starapilamiz, to'sinimiz 3 metrlik starapilamiz 30 ming so'mdan. 3 metrlik to'sini esa 45 ming so'm. Bu videomiz Andijon viloyati Asaka shahridan. Bu esa 4 metrlik yumaloq baquvvat to'sinlarimiz. Narxlari 80 ming so'mdan. Bu esa ustunliklar. Narxi 25 ming so'mdan 4 metrlik.